Salom. Qisqa tanaffusdan so'ng sizlar bilan yana birgamiz. Bu safar yangi tizim, yangi loyiha asosida ish boshladik. Bu xalq uchun ancha qulay, foydali va samarali. Buning hammasi sizlar uchun. Endi ishsiz, band bo'lmagan fuqarolar yo'llanma emas, qaytaraman, yo'llanma emas, balki vaucher asosida bepul kasb-hunar o'rganishlari mumkin. Ko'pchilik vaucher desa qimmatbaho sovg'a yoki shunga o'xshash nimadirlar deb o'ylashlari mumkin. Ammo siz to'g'ri o'ylaysiz. Biz sizlarga vaucher tizimi orqali qulay sharoitlarda zamonaviy jihozlar bilan bir umrlik hamroh bo'ladigan kasb-hunar egallashingizni kafolatlaymiz. Aytgancha, vaucherni yashab turgan tuman yoki shahringizdagi kambag'allikni qisqartirish va bandlik bo'limlaridan olishingiz mumkin. Eng qulayini aytaymi? O'quv kurslarining muddati qisqargan. 1 oy, 2 oyda siz 100% amaliy mashg'ulotlar bilan kasb-hunar egasi bo'lasiz. Agar sizga aniq ma'lumot kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Biz sizga ma'lumot berishdan hech qachon charchamaymiz.